Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana biz sexdan turib yana video qilmoqdamiz. Bizning manzilimizni ko'pchilik bilmayapti ekan. Bizning manzilimiz Asakada, Ulug'bek ko'chada, Eski Oqay mahallasida. Bog'doldan chiqayotganda Obrohatda yangi filial ochilgan, o'shanga 10 metr yetmasdan chapga kiriladi. Farg'ona tomondan kelayotganda esa Obrohatdan 10 metr o'tganda o'ng tomonga kiriladi, do'stlar. Ulug'bek ko'chada, Eski Oqay mahallasida. Bu trubalarimiz tarnovda tagida turadigan suv oqar trubalari, yumaloq truba, uzunligi 1,25, chig'anoqlarimiz ham bor. Buni 1 metri 18 ming so'mdan bermoqdamiz. Mana bularimiz esa, chig'anoqlarimiz esa donasi 8 ming so'mdan, agarda foydalanaman deydiganlarga оптом narxlarda qilib beramiz. Do'stlar, video ostiga bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bizni qilib yurgan ishlarimizni doimgidek birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Ustaxon Sher bo'ldi. Rahmat hammaga.